Avval xabar berganimizdek, O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev boshchiligidagi ishchi guruh Qoraqalpog'istonda yoshlar bilan turli uchrashuvlar o'tkazyapti va yoshlarning muammolari o'rganilib, joyida hal etish choralari ko'rilmoqda. Ishchi guruh 2-kunida Amudaryo hamda Beruniy tumani yoshlari bilan uchrashdi. Bugun yoshlar orasida o'z ishini tashkil etgan va ishchi o'rinlarni yaratayotgan yoshlar ham ko'p, xususan Amudaryolik Mahmud Narbayev ana shunday yoshlardan biri. U o'z uyi yonida issiqxona tashkil etgan va bugungi kunda pomidor hamda bodring ko'chatlarini yetishtirayapti. Shuningdek, u qishloq xo'jaligida muhim bo'lgan biogumus yetishtirishni ham yo'lga qo'ygan. Alisher Sadullayev yosh tadbirkorning ishini yanada kengaytirish bo'yicha o'z takliflarini berdi. Sizda mana shu o'qitish o'rgatilgan qanaqadir elektron platformami, bir qo'llanmami yo'qmi? Bolalar keladi-ku. Bularni brendlar ostida shunday kirsa, o'sha botlar registratsiyadan o'tsa, sohala yo'nalishida kelib chiqadi. Nima, qanaqa o'qish kerak, qancha ishlash kerak. Kim bilan aytsinlar? Misol uchun, mana spetsialni bot ketamizda, misol uchun 50 ming so'm, 100 ming so'm bo'lsin, doimiy ravishda o'sha odamga konsultatsiya berish. U odam kelish shart emas, deydi-ku. Bizlarga yer berilyapti, ya'ni kasb hunarga o'qiyapmiz. Yer berilib, shu yerdan xudo xohlasa, meni Mahmud akadan qanday yegishdi? Qanday mahsulotlarni yegishdi o'rganyapmiz. Unumdorli mahsuldor zotlarni yegib yurtimizga foyda keltiramiz degan umiddamiz. Keyingi manzil tumani eng chekka hududida joylashgan 55-chi sonli umumta'lim maktabi bo'lib, bu yerda maktab o'quvchilari bilan uchrashuv tashkil etildi. O'quvchi yoshlar o'z istaklari, qiziqishlari bilan o'rtoqlashdi. Ishchi guruh tumanda o'tgan yildan qurilishi boshlangan yoshlar mehnat guzari bilan yaqindan tanishdi. Mazkur mehnat guzari may oyidan o'z faoliyatini boshlaydi va bu yerda 25 tuman yoshlarining ish bilan bandligi ta'minlanadi. Shundan so'ng Beruniy tumanidagi 22-chi sonli umumta'lim maktabida tuman hokimi senatorlar ishtirokida yoshlar bilan uchrashuv tashkil etildi. Maktab kutubxonasi ham e'tibordan chetda qolmadi. Bu yerda o'quvchi yoshlar topishi mumkin bo'lmagan badiiy asarlar kutubxonaga sovg'a etildi. Chekka hudud yoshlarining sport bilan shug'ullanish imkoniyatlari qanday? Ishchi guruh bu borada yaratilgan sharoitlar bilan ham qiziqdi va sport anjomlarini maktab o'quvchilariga sovg'a tariqasida topshirdi. Maktab o'quvchilari hayotida unutilmas voqealardan yana biri shu yerda ular O'zbekiston yoshlar agentligi direktori bilan birga sport mashg'ulotlarini o'tkazish imkoniga ham ega bo'ldilar. Shu kuni Amudaryolik yoshlar uchun yoshlar forumi ham tashkil etildi. Xususan chekka qishloq yoshlar ishtirokida qator sport musobaqalari o'tkazildi. Yoshligimdan futbolga qiziqib kelaman. To'rtta jamoani biz ortda qoldirdik. Hozirda endigi oldingi jamoalardan ham o'tib ketishga harakat qilyapmiz. Ko'cha sporti mashg'ulotlari uchun yaratilgan sharoitlar esa albatta qishloq yoshlari uchun haqiqiy imkoniyat bo'ldi deya e'tirof etish mumkin. Suzish sportiga qaratilayotgan e'tibor ham tashkil etilgan musobaqada yaqqol ko'zga tashlandi. G'oliblar tashkilotchilar tomonidan taqdirlanishdi. Bo'sh ish o'rinlar yarmarkasida esa yana bir bor yoshlar daftarlariga kiritilgan yoshlarni ish bilan ta'minlash masalasiga e'tibor qaratildi. Beruniy tumanida yangidan barpo etilgan madaniyat saroyi keyingi manzil bo'ldi. Yangi binodagi yangi imkoniyatlar haqida ma'lumotlar berildi. Tuman hokimligida yoshlar va ayollar daftarlari bo'yicha tashkil etilgan markaz, unda ishsiz yoshlar bilan ishlash tizimi, muammolarni o'rganish bilan birga hal etish choralari haqida suhbatlar bo'lib o'tdi. Har bir ishsiz yosh bilan ishlash, ularni yoshlar daftaridan chiqarishning muhim yo'nalishlari xususida fikr-mulohazalar bildirildi. Yechimlar har tomonlama o'rganildi. Ishchi guruhning oldiga qo'ygan asosiy vazifasi ham aslida shu yoshlarning muammolarini hal etish, ularga imkoniyatlar yaratish. Ishchi guruhning Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'ylab tashrifi davom etayapti. Amina Qurbaniyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.